Mashinam ustida ishimni bitirish uchun ukamni eski Jigulisini olib turdim. Ko'chada ketyapman, yo'limga qarama-qarshidan treker kelyapti. Singlim mani полоса mga chiqyapsiz deganimda, "Sani полоса ng 90-yillarda bo'lgan бомж" deb jahl qildi. Keyin обед qilishga yo'l chetidagi somsaxonaga to'xtadim. Navbatim kelganda orqamda turgan BYD haydovchisiga somsa uzatishdi. Men ulardan oldin kelgandim desam, mashinamga keyin menga qaradi, "Aka, kartoshkali qolmagan, go'shtiga pulingiz yetadimi?" deb kulib qo'ydi. Onam telefon qildi. "Bugun gapim bor, olib borib kelgin bolam" deb. Mashinam ustida Jigulida yuribman ona desam, "Qizilmisan bolam, buni nima farqi bor? Shunchaki restoranga 50 metr yetmasdan tashlab qo'ysang bo'ldi" dedilar. Shu payt qizil chiroqda turgandim. Yonimga avtobus kelib to'xtab, "Boshamizmi?" deb kuldi. Mashina bilan avtobus poyga qilishi g'alati emasmi desam, "To'g'ri aytasan. San 20 metr oldinga o'tib ol, shunda adolatli bo'ladi" deydi. Asabiylashib uyga qaytayotganimda yo'limga erkak yugurib chiqdi. "Aka, ayolim dard tutdi, роддом ga olib boring" deb. Hop deb mashinadan tushdim. Shunda ayoli Jiguliga qarab, "Avtobusda keta qolaylik, jon adasi. Man nima bo'lsa chidayman" deb erni avtobusda ketishga ko'ndirdi. Qattiq xafa bo'lib uyga qaytayotganimda piyodalar o'tish joyida otaxon yo'ldan o'tolmay turgan ekan. Mayli, savob uchun o'tkazib qo'yaman deb chiqsam, "Kerak emas bolam, mashinang zo'rg'a zavod bo'lib turgandir, o'chib qolmasin, yo'lingdan qolma" deydi.